Favqulodda vaziyatlarga shaylik mamlakatning iqtisodiy sarhadlarini qo'riqlash. Bugun yuzlab yoshlar ushbu sharafli kasblarga ega bo'lishdi. Gap shundaki, Favqulodda vaziyatlar vazirligi akademiyasi hamda Bojxona institutining bitiruvchilariga diplom va leytenant harbiy unvonini tantanali topshirish tadbirlari o'tkazildi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi akademiyasi. Bugun bu yerni 150 nafar bitiruvchi yoshlar tamomlamoqdalar. Mana bu yosh ofitserlar 5 yil davomida o'z mutaxassisliklari bo'yicha olgan bilim va amaliy tajribalari asosida yakuniy davlat imtihonidan muvaffaqiyatli o'tib, bugun diplom va harbiy unvonga ega bo'lishdi. Bu sohaga yoshligimdan qiziqish bo'lgan, qutqaruvchilik sohasi. Bunda yetuk mutaxassislik bo'lish uchun o'sha a'lo o'qish kerak. Yurtimizga xizmat qilamiz. O'ziga xos hayajon tuyg'usi paydo bo'ldi. Bugun juda hayajondamiz. Imtiyozli diplomga bitirdik. Kelajakdagi rejalarim o'z sohamning yetuk mutaxassisi bo'lib erishish hamda yuqori yutuqlarga ega bo'lish. Avvalambor mana shu yerda o'g'limizga 5 yil davomida ta'lim tarbiya bergan ustozlariga rahmat. Ushbu quvonchli kunda juda ham hayajondamiz. Bu bizga avvalambor ota-onasiga yuksak faxr tuyg'usi, oilasi uchun hamma vaqt vatan oldidagi o'zini burchini oqlaydi degan umiddaman. Tadbirda bitiruvchi yoshlarga keyingi faoliyatlarida mas'uliyat va burchini chuqur his qilib, vatani ravnaqiga xizmat qilishlarida omadlar tilashdi. Mana bugungi tantanali marosimimizda harbiy liboslari yarashib turgan yosh navqiron leytenantlarimizni sharafli muqaddas burchlarini bajarishlarida ona vatanimiz, xalqimiz hamda prezidentimizga sadoqat bilan xizmat qilishlarida turli tusdagi favqulodda vaziyatlarni oldini olish, ularni bartaraf etishda ularga kuch hamda ulkan ishonch bildirib qolamiz. Davlat bojxona qo'mitasining bojxona institutida ushbu oliy o'quv yurtini tugallayotgan bitiruvchilarga tantanali diplom topshirish tadbiri bo'lib o'tdi. Davlatimiz madhiyasi sadolari ostida boshlangan tadbirda bitiruvchilarni qutlar ekan Davlat bojxona qo'mitasi rahbariyati bugungi bojxona avvalgisidan tubdan farq qilishini, so'nggi yillarda prezidentimiz tomonidan olib borilgan faol islohotlar natijasida endi bojxona chegarada darvoza qo'riqchisi emas, balki to'g'ri yo'lga chorlovchi, tashqi savdoga ko'makchi idora sifatida yangi imijda namoyon bo'layotganini ta'kidlashdi. Tadbirda mehmonlar, ota-onalar va keng jamoatchilik guvohligida bitiruvchilarga diplomlar tantanali tarzda topshirildi. Xususan 149 nafar bitiruvchilar orasida institutni imtiyozli diplom bilan tugallagan 13 nafar bitiruvchi yoshlarga diplomlarni Davlat bojxona qo'mitasi raisi topshirdi. O'zbekiston Respublikasi xalqiga, prezidentiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Ta'kidlash joizki, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022 yil 27 apreldagi bojxona ma'muriyatchiligini yanada takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni bojxona organlari xodimlarining bilim va ko'nikmalarini, yuksak kasbiy mahoratini rivojlantirish va takomillashtirishni ta'minlashning yagona tizimini tashkil etishga xizmat qilmoqda. Bojxona tizimida amalga oshirilayotgan islohotlar doirasida takomillashtirilgan o'quv dasturlari asosida ushbu oliy o'quv yurtida tahsil olgan kursantlar endi bojxona xizmati leytenanti bo'lib, yangi O'zbekistonning ertangi kun bojxonasi egasi sifatida xizmatga kirishishadi. Prezidentimiz joriy yilning 17 fevral kuni bojxona organlarini tubdan takomillashtirish va korrupsiyadan xoli tizimga aylantirish to'g'risidagi yig'ilishlarida biz yoshlarga va xotin-qizlarga alohida e'tibor qaratdilar. Tizimda aynan biz uchun sharoitlarni yanada yaxshilash va ayollar sonini 2 barobarga oshirish to'g'risida to'xtalib o'tdilar. Bundan ko'rinib turibdiki, bizga qaratilayotgan e'tiborni namunasi deb bilamiz buni. O'tgan davr mobaynida malakali ustozlarimiz bergan bilimlari kelgusi hayotimizda, shaxsiy hayotimizda, ish faoliyatida bizga juda katta asqotishiga ishonchimiz komil. Buning uchun biz ulardan juda katta minnatdormiz. Tantanali tadbir taniqli san'atkorlar ishtirokidagi konsert dasturiga ulanib ketdi.